Rayhon, sizni yaxshi ko'raman. Rayhon, Ber bu yoqqa. Men birinchi hammasini o'qib chiqaman, keyin Ber beraman. dedim. Ma, tozalab qo'y. Oyi, dadam sizga ham yoshligingizda xat yozganmilar? Порошок qatta? Поверните направо. Ma, konspekt yozib ber. Rayhonga aytgin, Rayhonjon yozib bersin. E, menga qara, завтрак tayyorlab ber, o'qishga kech qolma. Hozir tayyorlab beraman, qo'shiqda eshitib olay. Завтрак ing ham boshingdan qolsin. Hay, to'xta, qilib beraman завтрак ni, eshitib olay qo'shiqni. Bahorda mana bu yerlarga rayhon ekish kerakda, hidi chiqadi, приятно bo'ladi. Ha, dada, Rayhon zo'r Rayhon. E, bo'pti, man darsimni qilay. Ma. Dazmollab qo'y. Rayhon hidlaringni yo'llarimga sep, kut meni har oqshom ko'kka oy chiqqanda. Davomi ham bordi she'rni. E, boshingdan qolsin davomi. Bor, xonamni tozalab ber. Oyi, sizni Rayhon degan sinfdoshingiz bormidi? Oyi, sizni oq choynigingiz bormidi? Xonang qayerda? Поверните налево.